O'zi narxini ham o'zi ham hayron qolayotgan dursa, atrof chetdan bunday solishtirib ko'ringlar. Aka, bitta gap aytaman, mashina narxini chista yorishga qo'ydingizmi? Xohlasa narxni olsa, hamma yo'g'i yengil. Mana shunaqa arzonchilar bo'lsa, mana maza qilib video qilamiz, aka. Nima qilsa ham ishini xudo xolasi shu yerda bitqizamiz. 1 million 200 mingdan ham chiqarib beraman. Joningiz sog' bo'lsin. 1 million 300 mingdan yoqqanini ushlaversin. Bor, aka. Qo'zi ishqvozlariga qo'zini chertib-chertib zo'rlarini olib kelgan Oybek akamizni ko'rasiz debmiz. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar hamda YouTube foydalanuvchilari va yakat uskan nashat obunachilari. Mana bugun 19 may hafta kuniga, bugun yakshanba. Bugungi videoroligimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Textilda oldidagi o'sha mashhur Oybek akamizni ko'rasiz. Assalomu alaykum. Oybek aka, tinchmisiz? Oybek akamiz, xudo xolasa mana belgi sezonda qo'l sezonlari chiqarishni boshladik. Oybek aka, Oybek akamizni tajribalari o'talari kelgan. O'ta yuqori. Xudo xolasa qo'chqor boqish bo'yicha haqiqiy mutaxassis degan bo'laveradi. Qo'chqorlar bitta-bitta ko'rsatavering. Qo'chqorlar, qo'zilarni sizlarga mana bir boshdan ko'rsatamiz. Haqiqiy simjun tozalarini, gullarini terib ketdi akam. Gullari. Bitta-bitta lakni bosib qo'yasizlar, akalar. Qo'chqorlar olib taligini. Sizlarga bugun nechta partiya ko'rsatamiz, Oybek aka? 4 partiya albatta. 4 partiya ko'rsatamiz, sekin, xotirjam. Xo'p, narxlarini atrof bilan bemalol yengil. Solishtirib kelishaveradi, aka. Solishtirib bemalol aylanib kelishaversin. Xohlagan joyini. Joningiz sog' bo'lsin. Atrof chetdan xudo xolasa yengil bo'lsa, aytaveradi rahmatini. Gap yo'q. Xo'p, 4 partiya, 5 partiya ko'rsatamiz. 200 boshga yaqinda. Gap yo'q. Hatto 60 ta Jasurbek aka. 60 ta. Hammasi qo'chqor buni. Mashallah. Buni addeni chiqaramiz. Ajoyib. Qani, ash sariqni bitta ushin, aka. Bitta holatini ko'rsatib beraylik obunachilarimizga. O'q qo'chqorlar. Qarang, Jasurbek aka. Go'zallar, aka. Yo'llar ham o'tyapti. Kashtan ishqvozlariga mana kashtanni haqiqiy nomera deylar mana. Yaltirashini. Bo'ldi, qo'yib yuboring. Birozdan asa charchoqlar chiqib borgan yo'q. Ertalab kelganda Jasurbek aka qo'shni video bo'lyapti. Bir kun, yarim kun og'ib va charchoq. Ya, sinashga bir hafta sinoq yemoqchimog'iga hamma yo'g'iga javob. Garantiyalari bor. Ya, garantiyasi bor. Sinoq olishaveradi. Sinoq olishaveradi hammasini. Tushunaman. Hammasi narxida Jasurbek aka buni. Aha. Narx xudo xolasa gap yo'q. Go'zal qilib berasiz. Go'zal qilib beramiz buni. Gap yo'q. Aka, bular necha oylik atrofida? Bu 3,5 oy, 4 oy. 3,5, 4 oylik atrofida. Mashalloh. Sutga to'ygan variantlar akalar. Tavsiya qilib qolaman videoni boshidan mana qo'ylarni mana juda o'ta pastdan ham olingan, xotirjam chiroyli qilib olyapti. Zav zavdan beraver Jasurbek aka. Mana bo'yi zo'r qo'ydilar. Xudo xolasa. Kalta-kalta qo'yibdi. Bularni endi Oybek aka kuzgacha yetalash kerak, aka. Mana kuzgacha boqsa mazza qilib borish boqishadi uni. Hammasini yemoqchimog'iz mana siz. Yish hamma yo'q sinaldi Jasurbek aka. Yana bir hafta sinaldi. Bedalar urushyapti kana? Ha, hamma yo'qda ko'rishyapti. Ha, gap yo'q. Qo'chqor uzunligini qarang. Xo'p, yengil-yengil. Yarim piyola, yarim piyola. Yemani berib tursa, xudo xolasa. Xudo xolasa mazza qilib borishadi. Gap yo'q. Obunachilarimizga Oybek aka, bularni 60 boshladingizmi? 60 ta bat. 60 ta, hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Optimga bitta bahosini eshitaylikchi aka. Chiroyli qilib. Jasurbek aka, ko'ryapsizda videoyingizni. 17-18 bo'lib ketyapti Jasurbek aka. Eldan xudo xolasa arzon qilib beramiz deb edik. Davzimizda ketmaysiz. 16 dan qilib bersak bo'laveradimi hammasini bitta joyiga? 16 dan. 60 ta. Yana xayri bor. Ha, sanag'i ham naqa 100 ta, 200 ta bas-da. Yana bir partiya qo'yimiz kelyapti. 120 tasi kelyapti yo'lda bu ham. Xudo xolasa. Xudo xolasa u ham kirib keladi. Lekin bir xilda ekan qo'ylaringiz aka. Obunachilarimiz ozgina 1000 so'mdan hammasini bitta joyga olsa mazza qilib o'qisin Jasurbek aka. Ozgina xayrini qilib bering aka. Ozgina emas, ko'pgina qilib bering. Bo'ldi-ku. 1,5 dan. Endi hali siz to'g'ri gap. Haqiqat mutaxassisizlar aka. Bexijolat u tomon. 1,5 milliondan hammasini olsin, 60 tasini chiroyli bo'lib dastavkasi aytgan joygacha olib. 1,5 dan. 1,5. Siz qo'chqor. Ya, gap yo'q. Yashang, joningiz sog' bo'lsin. Mazza qilib o'qisin. Obunachilarimiz, kelaverasizlar. Qo'zilar menga shaxsan meni o'zimga yoqdi, tavsiya qilaman. Bo'y baslari ham xudo xolasa bemalol atrofda solishtirib, qo'chqorlarni solishtirib, Jasurbek aka, eng kichkinasi ham e'tibor beraveramiz. Polvon narsalar, qarang. Eng kichkinasi ham bor aka. Mana shunaqalar 1 million 400 mingdan qilib beraveramiz. 5 ta ichidan 5 ta chiqarib beraveraman ichidan. Gap yo'q. Obunachilarimiz endi, xo'p, tanlab olishi plus minus qana bo'ladi aka? 100 ming aka, 100 ming baqa. Bo'ldi. Yana xayrini qilib berasiz imkon qadar. Xayrini qilib beramiz, aytganimiz bo'lmaydi. Jasurbek aka, o'zimga hammasini olaman desa, yana o'tib beramiz. O'tadiganlari bor. Gap yo'q. Aytganimiz bo'lmaydi hech kimimiz. Akalar, endi sizlarni ko'p kuttirmaymiz. Ikkinchi partiyamizni olib chiqamiz. Akalar, ikkinchi partiyamizga qo'y qilib ko'paytirib olaman deganlarga haqiqiy xisoralarni qo'zilari mana qaranglar. Hammasi simjun, kashtan, nihoyatda chiroyli narsalar. Go'zallari, urg'ochilari. Tajribangiz o'ta yuqori, Oybek aka. Urg'ochilari qarang, bo'ladigan narsalarini. Jonivorlarni qarang.
Atgan sariz yaltiraydi. Nechta buni soni Oybek? Bitta 40 ta. 40 bosh, hammasi urg'och, ha? Hammasi urg'och. Shuncha partiya-partiyasini abdenni qilib berdik-ku, obunachilaringiz ham xudo xolasa qiynalmaydi. Qaysi biri qo'chqor, qaysi biri urg'och bo'lmaydi. Mashallah. Hammasiniki abdenni. Ajoyib. 40 ta deyarli hammasi bir xildi, ha, aka? Buni qarang. Qorinlarini qaranglar, akalar. Qorinlar gullab yotdi, jonivorlar. Bunga qaranglar, hammasi nim deb ushlasiz ham Jasurbek aka. Aha. Mazza qildirib yuboradi bu qarang, sog'lomlarni. Qiynamang jonivorlar, qaranglar, kashtallar. Bularni xudo xolasa, hurmatli obunachilar, kuzni oxirlariga qo'shishaveradi. Ha, kuzni oxiriga bemalol qo'shishaveradi. Bular to'rt oylikdan o'tib qoldi bular, Jasurbek aka. To'rt oylik plus, ha? Ha. To'rt oylik plus. Jonivorlarni qarang. Xudo xolasa, narxlari ham o'ta yumshoq qilib beradi. Ularni hammasini qulog'i butun. Urg'ochilarini. Ana olmasa. Qulog'larini qaranglar. Jonivorlar. Boshlariga bitta ahamiyat beringlar, akalar. Urg'ochi, urg'ochi olayotganda imkon qadar sifatligini olinsa, sifatli bolalarni tushadi-da, xudo xolasa. Xudo xolasa. Endi bunga zo'r qo'chqordan ham qilib berasiz, aka? Ha, qo'r qo'chqordan qo'shib beramiz o'zimiz. 40 dona. Xo'p, 4 oylik plus dedik-ku, aka. Ha, 4 oylik. Bularni optim yana nechta bilan deymiz? Narxini bir bomba qilamiz bular, Jasurbek aka. Optimga. Balki 1.5-16 yo'q narsa bu. Bo'ladi, xon qilib aytaveramiz. Yana 2 partiya qo'yimiz bor-da, video uzoq bo'lib ketmasin. Xo'p. 1 million 400 mingdan hammasini bitta joyga olganimga dastavkasi, vaksinasi hammasini qilib jo'natib beraman. 1 million 400 ming so'mdan. Yana xayri bor. Telefon qilsa yana o'tib beraman. Gapingiz so'ramadim, aka. Nihoyatda chiroyli qo'yib yubordingiz. Narxini ham o'zingiz ham hayron qolayotgan dursa, atrof chetdan deb solishtirib ko'ringlar. Aka, bitta gap aytaman. So'lug'di bor, mashina narxini chista yorishga qo'ydingiz hozir. Xudo xolasa, narxni olsa hamma yo'g'i yengil. Mana shunaqa arzonchilar bo'lsa, mana mazza qilib video qilamiz, aka. Telefon qilsa, ishini xudo xolasa chetda bitqizamiz. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, obunachilaringiz mazza qilsin bir mana. Gap so'zsiz tavsiya qilaman. 1 million 400 ming so'mdan urg'ochilar. Mashi shikalat. Kelsalang, ko'rsalang o'zlaringiz ham bitta dishqoz olib qolasizlar, xudo xolasa. Gap yo'q. 3-chi partiyamizni olib chiqaveramiz, ha, Oybek. 3-chi partiyamizni olib chiqamiz. Bo'ldi. Akalar, endi 3-chi partiyamizga pul yengillarini chiqaradi. Xudo xolasa, bular ham sifati toza, faqat aybi kichkina. Aybi kichikroq. Yoshida farqi bor. Hozirgi partiya bilan bitta hammasini. Yoshida 1 oylik farqi bor. Necha oylik bular? Bular 2.5 oy, 3 oyga o'tayotgani. 2.5 oy. O'zi kichkinayo jonivorlarni qarang. Ajoyib. Qashqavoyni qaranglar. Toza miyimlar. Gap yo'q. Kashtanni qarang. Aylantirib chiroyli qilib boqaman deganlarga sifat tozalari mana. Bexijolat, xotirjam boqishaveradi. Batta nechta urg'ochisi bor? 7 dona urg'ochisi bor, 18 ta hammasi erkak, 25 ta hammasi batta. 25 ta. 15 ta. Bitta obunachingizni qo'ying, xudo xolasa mazza qilib bitta qo'y qilib boqaman deganga. Xolasa urg'ochilarni addenni qilib chiqarib berasiz. Xolasa qo'chqonlardan. Video qilib u tomonini chiqarib beraveramiz. Tashab berilaveradi. Tashab berilaveradi. Gap yo'q. Xonadonlaringizga dastavkani ham qilib berasiz. Obunachilar. Ha, dastavkalar u tomonda gap so'z yo'q. Mana mashina tayyor turibdi dastavkaga. Ikkitadan lab bo'ladi. Ikkitadan lab bo'ladi, tayyor turibdi. Yetkazib boringlar. Gap yo'q. Xo'p, bularni aka tortishmaydigan qilib, sizdan o'zi narx so'ragani ham nima bo'lyapti? Buni 10 ming so'm demaymiz. Hayratda qoldiradigan qilamiz. 100 dollardan. 100 dollardan. Hammasi ketdi. Plus minus. Ichidan 5 dona ichidan Jasurbek aka yana bitta. Vo, Musofirda yurgan aka-ukalarimizga 5 ta o'zim ichidan 1 million 200 mingdan ham chiqarib beraman. Joni sog' bo'lsin. 1 million 300 mingdan yoqqanini ushlab olaversin. Bor, bor aka. Mazza qilib oqsin. В общем, mazza qilib video qilyapmiz, va boy aka. Narxlar hayratda qoldiryapsiz, aka. Xudo xolasa, akalar, mana bemalol Astraxanga aloqaga chiqib qolasizlar. Jasurbek aka. O'rta go'zal. Pardozini ham qilmayapsizlar. Pardozandozi ham bo'lgan yo'q, boricha bu. Puli ham arzon, shuning uchun ta. Yana necha partiya bor? Yana bir partiya qo'yimiz bor, 12 ta yunga olingani bor. Buni ham bitta syomka qilamiz. Xo'p. Akalar, pashti tish yorishga kelib qolgan qo'zilarimiz mana. Soni 12 dona. 12 dona. Obunachilarimizga tavsiya qilaman. Oldi baquvvat aka nima ulari? Yaxshi olibdilar. Mashalloh. Qo'chqonlarni qarang. Agregat qilingan katta qo'chqonlarimiz. Yoshiga to'lib qolyapti ekanda. Yoshiga to'layapti endi bular. Yo, tishyorgani bormi ichida? Tishyorgani yo'q hali endi. Dumbalam, qarang, o'pshim raketa, aka. Qo'chqonlar ichcha qari o'sib qolgan, lekin tozaligi toza. Azurbek aka, qarang, qo'chqon. Mutaxassis sifatida mashinalar nima deysiz, Oybek aka? Ularni boqish kerak-da, shuda endi qiladigan ish mashq qolgan. Bir 3 oy 4 oyda keladimi joyiga? 4 oy boqsa mazza qilib yuboradi. Keladi joyiga hammasi. Ajoyib. Hammasi mana. Hamma yo'q narxida Jasurbek aka to'g'risida mana obunachilaringiz hamisha telefon qilib ham aytadi, ba'zi narxi yengil bo'lsa, xudo xolasa yengil ketadi. 2.5 26 demaymiz Jasurbek aka. Nechta pul deysiz? Bitta hayron qoldiradigan qilamiz endi oxirida joyimiz. 2 million 300 mingdan dastavkasi Samarqandgacha o'qib beraman. Hammasini optim olsa 12 tan. Samarqandgacha o'zim olib borib tashlab beraman. Bor. Joningiz sog' bo'lsin. Kiyaram 26 yo'q narx Jasurbek aka. Bular bo'ylari necha? Ha, ber, metrni olib ketchi.
Metr bormi? Ölçü. Akela. Akela. Karela, zumbalarım. Maşallah. Canavarların boyunu. Boyları nohatta çözük aken. 75 pilü, 80 gibi oraya. Nergis patrağı aken. En küçüğü mü aşı mı? 70 pilü. Bitti en küçüğü nasıl aşı iken? Hani aşını şu, kaç tane yapmış o yani küçüğü nasıl ki? Aha. Hop ki aşını yapıyor sattık. Geç çıkıyor. 80. 80 gibi oraya. Bu en küçüğü nasıl karınca asıl belki. Yaltır aşını karınca onu var tuşlarım. Bitti ölçü yapmayın aşını ya. 70 pilü aken. Karın. Bu oldularını karın, canı vardı. O da güzel. Abunaçlarımız, yakşı mütehessizleri bulsa içi de yakşı yemliydik on. Üç ay toru oydu maçta, Joy'a gelin. Hemen sana bitti ozu bitti abunaçlarımızı koyuyor. Ozu maçta güçken, nama pilis minis toru gezse gerek yok. Toru kele oradı, narkı kudu olasa utamanıki yengil cazlı belki. Pelleşi yakara bunun pilis minisini kıber asla. Dünya abunaydı, çıkan çarayın sakınmaydı. Yap yok. Abunaçlarımızı tavsiye kıpolağımız, hürmetli abunaçlar. Hop, şimdi yangi partilarimiz qachon keladi, aka? O'zi yo'lda kelyapti, Jasur aka, uni ham xudo xolasa. Tiyomga qilamiz. Yo'q, yo'q. Obunachilarimiz pastda raqamlarga bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Musofirda yurgan kuyalarimiz bo'lsa, bexijolat palla orasizlar, qo'ylarni videosini tashlab berishadi. O'sha aytilgan qo'ylar inshaalloh xonadonlarga kirib boradi. Oybek akamiz xudo xolasa bir marta obunachilarimiz tomonidan xolasa duo qilib turish bo'lsa, bundan ham zo'r qilib narxlar yengillashib harakat qilamiz. Jalba tushmagan, chiroyli ishlab kelyapsiz. Tavsiya qilib qolamiz. Hammaga omad. Bizdan yorolashmanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.